odamlar. Eshitmadim demanglar. G318 da o'tsam agar mana aka hali bemalol. Wow! Nima podveska minaman endi men. Hoppa, o'rtoqlar, laboyni ko'ryapsizlarmi? Bir kunning o'zida o'zlarining nomlariga rasmiylashtirib bemalol chiqib ketishsa bo'ladi. 2 qavat bo'ladi. Bu shum o'tkazmaydi. Laboyimiz ham 2 qavat ishlangan. Spinkani yotqizib beradi. So'lchin voditelь o'zi ham aka bitta dam olib, bemalol ozgina uxlab, 2 kishi o'tirsa bo'ladi-yu. shunaqa aka. 2 kishi, ha? Xohlasangiz 2 kishi o'tiring, xohlasangiz 2 kishi o'tiring. Xo'p bo'ladi. Sizlarga ma'qul kelyaptimi? 2 kishilik mashina. Hoppa, shuna ham tez kuchli issiq konditsioner. Mayli. Ochib yuboryapman. Ha, bu yoqda akkumulyator aka. Ha, akkumulyator. Ha. Yo'q, bu yoqda samsur, bu yoqda akkumulyator aka. Mana adashib. 497 million. Shunaqa, agar to'liq turib naqd yoki kredit bo'lsa, o'sha chegirma narxida 497 million qilib beramiz. Mashinani, ha. Undan tashqari rassrochkamiz ham bor. O'sha bitta orqasini ham ko'rayda mashinani. Orqasini ko'raylik. Ruchkamiz yoqdi menga, ruchkani ochilishi. Eshikni ochishimiz qanday bunda? Vaziyat bo'lib qoladigan bo'lsa, oxirgi 50 metrdan 150 metrgacha bo'lgan masofani o'zi zapsib qoladi. Hop, bakimizda 45 litr bo'ladi aka, 4,5 ta rasxod bo'ladi. Rostdan Shunaqa aka. 45 litrli bak. Yozaylikchi. Tak. A. Yo'q, chiqmayapti-ku. Chiqadi hozir. Tak. A B Z O R. Do'stlar, biz hozir Toshkentda Chilonzorda ofitsialniy diler bo'lgan Nevo avtomobillarining avtosalonidamiz va Dipal avtomobillarining avtosalonidamiz. Hozir men sizlarga 255 million so'mdan boshlanib 600 million so'mgacha bo'lgan Nevo va Dipal avtomobillarini ko'rsatamiz, ma'lumotlarni yetkazamiz. Bu yer manzilimiz o'ng qo'l tomonimizda Amarant to'yxonasi va Farxatskiy bozoridan kelishda chap qo'lda Avtoliga avtosalonimiz bo'ladi. Chap tomonimizda esa Oqtepa bo'ladi va Haytek masjidimizning oldida joylashgan. Ushbu avtosalonimizda hozir sizlarga ko'rsatadigan avtomobillarimizga hammasiga ofitsialniy diler, ofitsialniy zapchast, ofitsialniy servis xizmat ko'rsatish va albatta avtomobilga ofitsialniy garantiya 3 yil yoki 120 ming kilometrga avtomobillar garantiya beriladi. Bizga hozir bunda Abrorjon yordam beradi. Qandaysiz? Halingiz yaxshimi? Iltimos, xafa bo'lmang. Do'stlar, Abrorjonni bemalol bezovta qilaverasizlar, telefon nomerlari bor, xudo xohlasa. Aka, mana shu avtomobillarni taqdim etilganlarni tashqaridan yengil ozgina aytsak-da, tanishtirib avtosalonga kirsak. Maylimi? Aka, bu Nevo avtomobili. Aka, mana bugun avtosalonimizga yangi model qo'shilgan. Yuanappa realniy konkurenti bo'la oladi. Haqiqiy olib olayman. Xo'p, mashinamiz 3 ta pozitsiyada bo'ladi. Elektrichkasi ham bor, gibridi ham bo'ladi. Hozir keladigan bo'lsak, 255 milliondan 280 milliongacha bo'ladi aka. Mashinamizning narxlari 255 dan 280 gacha. Necha xil? 3 xil yoki 4 xil? 3 ta pozitsiyada bo'ladi aka. 3 ta pozitsiya. Bu modelimizning o'sha gibrid variantlari ham, elektrasi ham bo'ladi aka. Elektri ham bo'ladi. Ruchkalarimiz ochilishi o'ndaqa ekan. Yaxshi. 2026 talabga javob beradigan anaqada bo'lib chiqqan. O'zimiz O'zbekiston sharoitiga, ob-havosiga, talabiga javob beradi. Va bu ofitsialniy. Ofitsialniy diler aka 3 yil 120 kilometrgacha rasmiy kafolatda beriladi. Gap yo'q. Toshkentning o'zida, viloyatlarda ham aka servislarimiz bor. Buni modeli nima deyiladi shunda? Nevo Q05. Nevo Q05. Mana orqalari ham ancha chiroyli ishlangan, yo'napdan sal kattaroq, funksiyalari ham ko'proq aka. Orqasi ham keng, chuqur, keng Q05. Endi 255 milliondan boshlansa, qani eshiklar, hoppa. Diskluchoy do'stlari ham bor aka. Bunday qilsa yopiladi, bunday qilsa ochiladi. Bu yerga telefon qo'yamiz, bu yerda mana kalit izi va bu yerda bo'ladi. Zaryadnik, besprovодной zaryadka, bu yerda охлаждение funksiyasi bilan birga bo'ladi aka. Telefoningiz qizib ketib qolmaydi. Anaqa iPhone'lar bo'ladigan bo'lsa, qizib ketsa yonkus tushadi. Bular o'shani ham oldini olingan. O'zini o'zi sovutib turaveradi. Gap yo'q. Keng ekan, ancha keng ekan. Men bemalol bu avtomobilni konkurentlari bilan solishtirib sizlarga aytadigan bo'lsam, haqiqatan keng ekan, yaxshi ekan. Buni narxlari 255 million so'mdan
280 million so'mgacha. Shunaqa bo'ladi. Va o'sha pozitsiyasiga qarab turib, sidinamizda nimalari bor? Massajlari bor, boshqalari bor. Lekin bu menga juda ham yoqdi. Bu yerda bemalol bitta basseyn qilsak bo'ladi. Basseynni ko'rmoqchi bo'lsanglar, basseyn xizmati bor. Instagramga o'tinglar. Men Nexika avtomashinasiga chiroyli basseyn qilib qo'ydim. Sizga ham yoqdimi aka basseyn? Yoqdi aka. Bo'laveradimi? Bo'laveradi. Bunaqangi yangi avtomobillarda unaqa bo'lmasa kerak deb o'ylayman. Lekin qilsangiz bo'ladi. Iloyim bo'lmasin. Aka, tashqaridaligimizda bitta G318 ni ko'rsak. Bu avtomobil meni shaxsan orzuyimdagi avtomobil. Bilasizlarmi nimaga? Birinchidan gibrid, ikkinchidan avtomobil pnevmatik podveska bilan birga. Bitta pnevma podveskasini ko'rsatib bersangiz. Tushira olasizmi yoki ko'tara olasizmi? Tushiramiz aka. Qani. 8-10 santimetr tushirdingiz hozir. 2 marta tushdi mashina. Shu mashina 497 million. Shunaqa, agar to'lov turi naqd yoki kredit bo'lsa, o'sha chegirma narxida 497 million qilib beramiz. Mashinani, aha. Undan tashqari rassrochkamiz ham bor. Rassrochkamiz ham 5 yil muddatgacha ham chiqazib beramiz hozirgi kunda. To'liq ma'lumot uchun xudo xolasa kelishsa, chiroyli qilib hisob-kitoblarni qilib beramiz. Gap yo'q. Mana bu narsa zavodskoy. Bu narsa zavodskoy. Mana bu ходовой qismi alohida nizaviysimay. Va orqa ham pnevma, oldi ham pnevma. Gap yo'q. Mana narsani bitta ko'rsatib qo'yaylik. Mana shu nima degani mana shu? Mana. Hoppa, o'rtoqlar, laboyni ko'ryapsizlarmi? Tog'li yo'llarga degani. Tog', boshqa balo battarlarga ana shunaqangi emblemachalari bor ekanda buni. Bunda adaptivniy cruise control bormi? Adaptivniy cruise control, полосу держания aka. Buni ham ana off-roadga bo'lgani bilan, kerakli barcha anaqalari bor. Komfortlari bor, avtoparkovkasi, полосу держания. Bunda ham massajlari ham bo'ladi aka. Sidena massaj bormi bunda? Sidena massajlarimiz bor aka. Sekin o'ngga tiqdimu. O'tsam agar mana aka hali bemalol. Wow! Yo! O'rtoqlar, menga qaranglar. 3 ko'cha bo'ladi-ku, 3 ko'cha. Bitta ko'cha, ikkita ko'cha, 3-ko'cha. 3 ko'chada o'rtasida aylanyapmiz. Bunchalik radius razvorot bor deb o'ylamagan edim. Xitoylar nima qilyapsizlar? Bu g'ish degani suv. Suvni ichiga qancha vaqtga tushaveradi? Xo'p, 65 santimetrgacha ham suv tegdi, bemalol yura oladi mashina. Chuqurlikda bezdorojye, pesok, gryaz, bitta almashadi. Pesok, gryaz, sneg, qor, standart. Hattoki hozir suv va rejimlar tanlashingizga qarab turib, pnevma podveskalar moslashyapti. Shunaqa. Videoda hozir qo'ysam, oldi ko'tariladi. Anaqangi orqa signal, qulflash, ochish deganlar shu zaryad olaveradi. 41 ming dollar. Dollarda bugungi hisobda 497 million so'm. Shunaqa. 12 mingdan hisoblasangiz 480 millionga 40 ming bo'ladi. Yana 17 million so'm qo'shilsa o'sha 41,5 mingga to'g'ri kelar ekan. Nega o'sha atrofida. Tepada svetlarni xohlasak yoqib o'chirib yuraveramiz. Shunaqa. Unga bagajliklar ham bor, qo'shimcha do'p opsiya. Mana do'stlar, avtosalonga ham kirib oldik. Tashqarida zakonniy shamol boshlandi, aka. Shunaqa. Ob-havomiz o'zgarib, yomg'ir yog'ib ham ajab emas. Ichkarida Nevo brendidan bu A07. Bu A07 modelimiz aka. Bu modelimizga ham to'lov turlarimizni kredit rassrochka naqdimiz bor. Agar to'lov turi naqd yoki standartli kredit bo'ladigan bo'lsa, chegirma narxida mashinamizning narxi 319 million so'm bo'lib chiqadi aka. Chegirma narxida 319 million. Chegirmasiz qancha narxi buni? Chegirmasiz bo'ladigan bo'lsa, endi rassrochkamizdaniki bor aka, unda oladigan muddatiga qarab anaqasi o'zgaradi-da. Boshlanish to'loviga, muddatiga qarab narxlar-ya. Shunaqa. Bu yerda ham aka massajlari bor ikkita ovozda. Massaj bor bunda. Massaj ham bor aka. Hozir G318 da ham massaj bor. Q05 da ham bor. 265 millionligida massaj bor. Shunaqa aka. Fullida ikkita oldida bo'ladi. Full 3-chi paytda 280 millionligida ikkala oldi sidenada bor. Shunaqa. Q05 da. Shunaqa. Bunda-chi, bunda. Bunda aka ikkita oldida massajimiz bor. 5 xil massaj qiladi. O'sha relax, tayski massajlari bor. Eshigimizda prisoska bor ekan. Eshikda prisoska bormidi? Bor aka. Yana bitta yoping sekin.
Voydod. Nech pul bu? 319 million. 319 millionga bunaqa komfortli mashina topish olmaydi. Voydod. Bu ham o'sha rasmiy garantiyalari bilan birga bo'ladi. O'sha 3 yil 120 kilometrgacha distansiyani ko'rsatadi. Oraliq masofa. Bu yoqda yana bitta navigator bilan benzin zapas kodi, chist elektr degan anaqangizni ko'rsatadi. Zapas kodini ko'rsatib bera oladi. Bu yerda eng katta anaqasi aka, siz bemalol xohlang toza elektrda yuring, xohlang gibridda yuring, xohlang to'pkivada benzinni o'zida yuring. Foizlargacha belgilab qo'ysangiz bo'ladi. Benzinni o'zida yursa ham bo'laveradi. Shunaqa aka. Gap yo'q, menga yoqdi zo'r. 318 million deyapsizmi buni? 319 million. 319. Buni yana bitta pozitsiyasi bor. 323 millionlar atrofida bo'ladi. Faqatgina ichki salonni rangi o'zgargan bo'ladi. Boshqa hamma narsasi. Rangida farqi bor. Shunaqa aka. Oranjiy yoki qizil bo'ladi. Ikki xil. Bunda faqat qora. Bu standartni aka, shu 319 million plus eng hadoviy ham mana shu hisoblanadi aka. Chunki tonirovka qilib qo'ygandan keyin ichi ancha cho'mli ko'rinadi. Yana ham qoraytirib oladi. Shunaqa. Mana bu ramkalarni ham qoraytirish shart emas-da. Albatta, ana shu narsa juda ham chiroyli-da mana shu narsa. Bu yergacha ham polni alkantarlar bilan ishlangan aka. Bakimiz 45 litr dedingiz, a? 45 litrli bak bo'ladi aka, shunaqa. 1220 kilometr yuradi bu mashina. Общий zapas kodimiz shunaqa. Общий zapas kodi, gibrid, elektromobil va benzin mobil. Shunda hibrid bo'ladi. Puli 319 million, 322 million. 319 million, 322 million, 700 ming so'm shunaqalar bo'ladi. 323 millionga yetib bormaydi. 323 million yetib bormaydi. Sotib olsa, nalichida naqd bor, to'lab siraz olib ketsa bo'ladi. Oq-qora seri ranglari bor. Bu ham mana seri, lekin bu xamilo rang aka. Salon ichida shunaqa ko'rinyapti, tashqariga chiqqandan keyin rangi o'zgaradi aka. Boshqacha rang ko'rinadi, a? Aka, bu mashinamizni sifatini просто gapirmayman mana. Kuzov o'zi aka boshqa inomarkalarga qaraganda qalinroq ishlangan aka. Xo'p, aka, bu Dipal S07'imizni o'sha dop opsiyali variantimizni, dop opsiyasiz variantlarimiz ham aka bor nalichida. Bu dop opsiyali variantimizni ko'pchilik juda sevib xarid qilishadi. Nimaga? Chunki bu yerda ikkita oldinda massajlari bor. Hop, passajir o'ziga kozirokda отдельный monitorlari bo'ladi. Kozirokda monitor, Shunaqa aka. bunisi qanday bo'ldi ekan? O, atamanka dedim buni. Bu atamanka, nulyoviy gravitatsiya bor, massaj bor. Massaj bor, nulyoviy gravitatsiya bor. Yanachi? Qaraysiz. O'tirib oling, mana men sizga ko'rsataman. Bitta TV knopkasini bossangiz bo'ldi aka. Bitta monitorimiz tushib ketdi. O, iye. Mana yana bitta bosib qo'ysangiz aka, massaj olib, bu yerdan bemalol xohlagan prilojeningizdan foydalanib, o'sha videolarni oling, kino ko'rib ketsangiz bo'ladi. YouTube, video, kino. Qani meni qanaqa ko'rinyapman, men bir kadrda ko'rsatingchi. Olgan dam olyaptilar. Nulyoviy gravitatsiya. Buni upravleniyasini ham moslasangiz bo'ladi. Xohlang yana dalish pastroq, xohlang oyoqni sal balandroq qilib qo'ysangiz bo'ladi. Buni ham bemalol monitor o'zidan qilasiz aka. Nastroykalarni. Shunaqa. Monitorimiz o'ngga chapga qayriladi aka, mana bu o'rtadagi monitorimiz ham. Qarang, bitta savol. Shunda hozir dop opsiya deb aynan mana shu narsalar doполнительный opsiyami? Xo'p, dop opsiyamizga kiradigan narsasi aka, dop opsiyasiz variantimiz ham bor. Dop opsiyasiz variantimizda faqat passajir o'zida bo'ladi. Bu nulyoviy gravitatsiya massaji. Dop opsiyaga qo'shilgan narsa, voditelda ham qo'shilgan xuddi shu nulyoviy gravitatsiya, massaj, atamanka, plus mana дополнительный monitori qo'shilgan bo'ladi. Bunda dop opsiyada. Dop opsiyasida massaj bilan nulyoviy gravitatsiya faqat passajir o'zida bo'ladi. Shu yerda bo'ladi xolos. Shunaqa aka. Ha, haydovchida bo'lmaydi. Yo'q. Lekin ichki monitor ham bo'lmaydi. Xuddi shu. Shunaqa aka, monitor ham bo'lmaydi. Monitor ham bo'lmaydi. Ichki komfortlarimiz shu bo'ladi. Voy. Boshqa joylari, qolgan joylari bir xil. Bu hozir S07 da. S07. Depal S07 da. Bu avtomobilimiz narxi necha pul? Xo'p, agar to'lov turi naqd yoki kredit bo'ladigan bo'lsa, 19 diskaligimiz bor, 357 million, 700 ming so'm bo'ladi. 20 diskaligimiz bor, uni narxi 364 million, 200 ming so'm bo'ladi aka. 6,5 millionga, lekin bunaqa kovunli quyma diska topish juda qiyin. Keyin bunaqalar ham. Shunaqa aka, misol uchun ko'pchilik bu modelimizni BYD chempionlar bilan solishtiradi, lekin chempionda aka massaj yo'q, nulyoviy gravitatsiya yo'q, дополнительный kamera yo'q. Monitor ham yo'q. Monitorimiz yo'q. Doполнительный keyin spinkani yotqizib beradi. Misol uchun voditelь o'zi ham aka bitta dam olib, bemalol ozgina uxlab, yana dalshi yo'lda trezvi davom etsa bo'ladi. Boshni ham tashlang. Siz uxlab oling, men qolgan bitta qolgan
A07 mi, A06 mi u ham? S05 modeli. S05 modelini ham bitta ko'rsataman. Bo'ldi, imom bo'lsa. Malades, charchamang. Depal S07 avtomobili. Puli necha pul dedingiz buni? 357 million 700 dop opsiyasiz variantimiz bor aka. Hozirgi kunda agar ularni ham to'lov turiga naqd yoki standartni kreditga olishadigan bo'lsa, 80 milliongacha ham chegirma e'lon qilganmiz aka. Mashinani o'zi narxiga 80 milliongacha chegirma. Shunaqa. Gap yo'q. Bu yerda selektor. Bu selektorimiz, Selektor plastik avtomat o'tda ham. Plastik avtomat i elektromotor i benzin motor. Shunaqa aka. Bunday faqat orqasi tortadimi yoki orqa tortadi aka? Orqani o'zi tortadi. Gap yo'q. S07. 0 so'si bo'ladi 7,5 sekund aka. 7,5 sekundda 100 km/soat tezlikka chiqadi. Shunaqa. Gap yo'q. Eshikni ochishimiz knopka. Gravity, Safe Gravity. Batareykalik va 36 kilovat. 32 kilovatmi, 36 kilovatlik batareyka va bu 150 km mi yuradi? 150 mi? Bu 215 aka. 215 km elektrda o'zida. Shunaqa. Agar benzin bakimiz bilan polniy qiladigan bo'lsak, 1200 km bu degani mana turgan joyimizdan Xorazmgacha bemalol borsa bo'ladi. Qancha dedingiz? 357 million 700 ming so'm. Agar kimga, misol uchun menga yo'q, voditelga massaj kerak emas, dop opsiyasi variant kerak deyishsa, aka 314 milliondan boshlanadi. O narigisi. 2024 ni ham olib kirib qo'yganmiz. Hozirgi kunda talab juda ko'p bo'lganligi uchun o'sha skidka narxida ularga aka spesialniy mana shu o'zini bonuslari bor. Qo'shimcha 24-yildagisi yana ham bonusi ko'proq. Bu 26 mi? Bu 25 aka. 25. Ofitsial dilerlarda hozircha 2026lar yo'q. Endi zo'r. Bundan qulay mashina topish juda qiyin aka. Yo'q, chunki gabaritlari shaharga moslashgan. Undagi bor hamma funksiya bor. Orqada ham deflektorlar, podlokotniklar bor. Buning narxi necha pul? Buning narxi aka 2026 kuzov bo'lganligi hisobiga to'lov turi naqd yoki standartli kredit bo'ladigan bo'lsa 359 million so'mga chiqadi aka. 359 million so'm. 359 million. Buni kompensatsiyasi bittami yoki eng full pozitsiyasi bor aka? Bu eng fulli. Bundan past, bundan yuqori pozitsiya ham yo'q. Eng oxirgisi ham mana shu bo'ladi. Bitta. Shunaqa. Ob'yom bunda ham kattaroq. Yana bitta funksiyasi bor. Agar siz adaptsion kruiz kontrolni yoqib qo'yganingizda, oldizdagi mashina reski to'xtab qoladigan bo'lsa, polosani o'zi o'zgartira oladi. Bu avtomobil yoki chapga o'zgartira oladi. Qochadi. Shunaqa. Qaysi tarafda mashina bo'lmasa, o'sha tarafga o'zgartira oladi. Malades. 07 ham bor aka o'sha funksiyalari. Yana nima kerak sizlarga? Bu avtomobilingiz gibrid. Bu ham gibrid aka. Motori haqida, ot kuchlari haqida aytsangiz. 1.5 atmosferli Toyota'ni motor turibdi, 4 silindrli bo'ladi. Caprizi motor emas, bemalol 92 yaxshi joydan quysanglar bo'ladi. 258 ta ot kuchi, bu yerda 0 so'miza 704 sekund yurib beradi. Bemalolda. Общий zapas xodimiz 1225 km, 900 da 225 1000 km benzinda yurib beradi. Ochilib yopiladigan o'zi avtomatik tarzda avtomobilni sovutish uchun, radiator uchun, radiatorni sovutib turish uchun bu o'zi avtomatik ishlab beradi. Yopildi va ichkarida ventilyator o'chdi. Ikkita bir xil kalta. Shunaqa. Bu ham zaryad oladi. Bu ham zaryadga oladi. Shunga hozir yurishga tayyor. Selektorimiz qo'ldaydi. Buni ruscha bu yoqlar. To'liq ruscha aka. Sidena isitish, sovutish, obogref abduflari bor aka. Obogref abduf. Bunda sidena massaj yo'q, Massaj yo'q aka. Bu minimalizm qilib ishlangan. Massajimiz yo'q. Buning narxi necha pul? 359 million so'm aka. 359 million so'm. Faqat bitta va aynan mana shu. Eng fulli. Eng fulli. Ofitsial dilerda bor. Buning ranglari qorasi bormi? Qora seri ranglari bor. Qora seri ranglari bor. Mashina to'g'ri keladigan bo'lsa, shartnoma qilib to'lov qilishsa, o'sha kun o'zida aka, o'zlarining nomlariga shu suratka bilan 3 yil kafolatlari bilan chiqib ketadi. Misol uchun 1 soatda ham bitadi, 2 soat, uzoq 2 soatda bitadi. Endi biz plus minus vaqtini olib, bir kun ichida aka bemalol chiqazib olamiz. Bir kunning o'zida o'zlarining nomlariga rasmiylashtirib bemalol chiqib ketishsa bo'ladi. Like bosib qo'yasizlar, sizlarga Depal ko'rsatdim, Nevo ko'rsatdim, G318 ko'rsatdim, gibrid pnevmo podveskasi bilan va mana shu avtomobillar hammasi ofitsialniy diler, videoni boshida aytgan gapim va ofitsialniy zapchas, ofitsialniy texnik xizmat ko'rsatish bor. Hammasi bor. Aloqaga chiqaverasizlar, telefon qilaverasizlar, telefon nomerlari ekranda bor edi va kelasizlar, ko'rasizlar, tezroq qilasizlar, ma'qul kelganini tanlab olasizlar.